Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Xudo xolasa mana qochma hunajilarimiz keldi. Kelaverasizlar, bugungi sanamiz 14-avgust, haftaning chorshanba kuni. Ikki partiya buzoqlar chiqarib beramiz, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jamoliddin aka. Charcha qolmayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Bularimiz qochma hunajilar hammasi. Qochma hunajilar. To'rbosh. To'rbosh. Sutor sigirlari bolalaridan o'tgan hammasi. Mana bu ukrainkami yo estonmi bu? Krasniy po'strami? Qancha o'kamlar? Chu boshqacha narsa ekanligini. Sigirni bolasi vaqtda berganda. Ortqalari ostida ham lekin jonivor. Tu yomg'ir qoladiganda, xolasa. Starasi suv yaltiroqdan xudo xolasa. Bitta boqman, chempionidan boqaman deilgan ko'kalarga. Kami 35 millionlik sigirlar. Kami ostida qani. Ha, qarayman. Ortqalari to'r burchi o'kamasi. Yerlari ham to'r. Mana bu bo'g'oz bo'lish 50-50-di. Nemis soskalari. Hammas bir-biridan go'zal. Aka bular bir-bir olib chiqib ko'rsatib beradi beramiz hozir. Tovlanay degandi. Mana shundan boshlaylikchi mana. Qulo raqam 08 ekan. Aka buni bizani. 140 ga yaqinmi bo'yi? 130 lar. 130? Ha. 130 ga yaqin shekilla. Ha, ha. Shoxli variantida, chiroyligidan boqaman degan ko'kadagi. Juda go'zal. Sifatiga qarang. Hajar chempion. Ana. Gap yo. Hurmatli obunachilar, Rossiyaga kelgan osti juda ham dahshat bo'ladigan sigir bo'ladi, xudo xolasa. Ishqvoziga sigir qo'ya olaman deganlar. Peshanasida sersalari mana akalar. Soskalari zo'r ekan. Suyagi yo'g'on, chiroyli sigir bo'ladi, xudo xolasa. O'ta go'zal. Turishini qarang mana. 130 ga yaqin ekan, hali xunajan, xudo xolasa kuzakka qochirib qo'ysalangan bo'laveradi. Dekabrlarda qochirsa keyingi sentyabrga zo'r paytga turib 30 millionlik sigir bo'ladi akalar. Niyatni yaxshi qilib olaverasizlar, balki 35 ga sotasizlar. Yerlarni olib qo'ying aka buni. Zo'r ekan aslida. Mana akalar. Mashdan keldi. Halitdan. Voy. Shu yelin sosa bo'lmi endi mana shu holatiga dahshat bo'ladi. Xudo xolasi zamon talabi bo'ladi aka bu. Nech pul deyapsiz endi buni? 12 million so'm. 13-12 yarim demak. Dastavki ham bormi? Andijondan Samarqandgacha ham bor. Seriyozmi? Shart etib qo'yib qo'ydim. 12 million. 12 millionga akalar voy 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 zo'r ekan narxi. Akalar pul bo'lsa olib tashlab qo'ying 30 millionlik sigir bo'ladi. Oyoq qo'li butun. Sal nima deydi? Men kuzakka qarab qo'yib qo'yaverasizlar. Dekabr, yanvarlarda qochirilsa zo'r paytga tug'adi, aka. Xudo xolasa. Narxi o'tinch mana molni ko'rsating. 1700 narxlarini bomba qilib chiqaring. Dastavkasi qayergacha? Andijondan Samarqandgacha. Ichida. Ichida 12 million. Qayerga o'tib berasiz? O'zi aka. Bozorda ham bo'lmasa kerak menimcha, narxni olib. Akalar shoshilinglar, 12 millionga lekin realni arzon aytyapti. Bo'ldi, kassasi. Sutemisi ham 5,5 millionku. Xohlarini qarayman. Puli bor odam tashab qo'ysa mazza qiladi. Mana, yetiltirib sotsangiz ham pul qolasiz. Avastigan odam o'vursin, aka, mazza qilib boqsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Voling bormi-sa, sigir bo'ladi. Kam 30 million aytilyapti. Mana shunaqa sigirlar hozir. Qulo raqami 08 ekan, aka, oxiri. 130 ekan bu, ya, xudo xolasa. 12 millionga. Tanjonizo, tag'ani har xil negativ fikrlar kerak emas, aka. 500 ming. Uchunga odam, aqli yetgan odam o'vuradi. Yo, tushundim. 500 ming yo'l kira puliga kelsa, 11,5 ga qolib ketadi. Ya'ni 500 ming. 11,5 ga ham beraman, o'sha yerdan olib ketsa, o'zi olib ketsa. Qat'iy bo'lishdan qat'iy nazar. 11,5 ga ham berib yuboraman deya. Faqat mana shundan o'zingiz olib kelsangiz bo'ldi. Akalar, lekin zo'r sigir bo'ladi. Ostalari halitdan lopillab turibdan qarang. Mana bunday turing. Oq so'tga uni ustiga, aka. Zo'r-ku, mol tanijoni sog'. Kelishgan, tikka narsa, qarang. Zo'r ekan. Narxi ham zo'r, sigir ham, xunajin ham zo'r. Korpus qarang buni. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Negativ yozishga imkonni o'zi yo'q ekan akalar. Maqtab yozaverasizlar. Mana buni. Nemasimizni olib chiqamiz. Suskalari ham вообще tinuv. Olib chiqing, ko'raylik. Akalar, lekin bugun narxlar vaqti yorolaydigan bo'lyapti. Jonivorlarni. Go'shtsiz go'shtga ham bor. Ha, bu nemasmi? Yo, o'zimiz eski mesnerlardan. Yo, aka, katta sigirlardan tug'ilgan. Endi ando-mando deyishga hojat yo'q, bori shu tanjoni so, yeb ichishi, yemasa ichmasa mol badarimiz. Osti dahshat ekan buni, lekin sut yuradi ichida ekan. Qora so'zga yapaliq cho'tki sigir bo'ladi, xudo xolasa. Mana qarang aka. Bo'yi 1.20 chiqadimi? Oshu 1.20. 1.20 dan oshi. 1.25. Bu ana bo'yi pastroq yalpoqda, qulo raqami 25 ekan. Oldini qarang, baquvvatli. Bo'g'i qarang, ko'kraklar, tushlarni qarang. Dahshat, dahshat. Jonivor. Krasavis ekan. Nech pul narxi, Talabjon? Nech pul edi, aka bunga? Bilmasam, bu bo'g'ozga ham o'xshaydi. Yo'q, bo'g'oz emas, aka. Lekin yoraydigan sigir bo'ladi bu. Bu undan bo'yi pastroq, lekin ichki bu o'tkir. 12,5 million. Bir xil bo'laversin narxi, keng. Bir joyda bo'lsa bir xil. 11,5 dan. Yo'q, o'zi olib ketsa 11,5 dan. 11,5 dan. Agar anaqsa 12 da bir joyda bo'lsa ketdi. Ketdi bo'ldi.
11.5 dan bo'lsa 1 joyda. Yelinlarni oling aka buni. O'zini ham adina sotib olar. Bundan akalarim ko'rib olishadi buni 10 sona emas. Haqiqiy to'qol yorvoray degan sigir bo'ladi akalar. Mashina 35 million 30 million bo'ladi. Boqsa bo'ladi. Xudo xolasa. Bu mol, rom emas. Rom mol bor qo'ysangiz turadi, mol turmaydi. Ha, boqish kerak. Ha, boqilganki bo'yapti o'ka. To'ppa to'g'ri. Boqmasa 9.5 millionlik molda. To'ppa to'g'ri. Jasadi nimasi bo'lmasa. Sigir bo'lsa ham juda yorvoray degan sigir bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi hozir? JK sigirlarda 15-16 million deb o'rayapti-ku. Bular nasldor. Hozirgi holatda cho'tki turishlari kerak. Ha, qarang. Go'shiga ham hisobi bor ekan-da, olib qarasa haqiqatdan. Ma'lumimiz o'kin, buqa qo'shilgan, bunga qochgan, qo'chmagan noma'lum. Aha. Uni yelinlari ham o'zi tushungan-tushunadigan, sonini ham bilmaydi. Bu yomon ekan. Dahshat. Hali dening karobkasiga o'xshaydi. Haqiqatdan to'rburchak sigir bo'ladi. To'rburchak o'kin. Yegar yo'q. Bugun nahla vaqti zo'ri, a? Zo'r bo'lsin o'ka. O'zi pastiyani zo'r bo'lganda. Ha. Buzoqlar bor akalar. Foydalanish. Bu odam sutemni buzoqlar kerak bo'lsa. Richilik qiladigan akalarimga ham sotiramiz. Ha. Yumalasa bo'ldi menga deng. Oling bormisa bor. Ya qashqasini qarang. Voy voy. Sariyolarni ustidagi rasmga o'xshaydi o'ka buni qarang. Sipas sigir nimalarga qunajlarga. Orqasini oling o'ka buni orqasini ha qarang. Krasavisa. Sigirdek bo'lib qopti o'zi shunday. Bu o'ka qochgan qochmagan noma'lum. Men bu g'ozamni bilmayman, qisiram demayman. Qochgan bo'lsa baxti. Gavya. Shoxli variantidan. Zo'r sigir bo'ladi akalar. Sotib olaman deyilganlarga. 35 millionlik sigir bo'ladi. Nechi chiqadi bo'yi? 130 chiqsa. Qaray buni, e? Ha, boshqacha narsa ekanda. Ha, joning sog' bo'lsa. Nech pul narxi? 13.5 million. 13 deng. Kenganda. Bugun narxlar narxlar zo'r bo'lyapti. 13 bo'laversa. 13 bo'lsa 13. 13 million so'm akalar. 13 million. Mol lekin shunaqa chotki sigir bo'ladi akalar. Qaray, o'ka. Olib tashlab qo'ying, mazza qilib boqinglar buni. Qulo raqami 02 ekan, o'ka. Qo'ng'ir. Mol to'rburchak, o'ka, vaqtlar ham. Dahshat. Shuni qarang mana. Krasavisa, agar yo. Yo'q, belib qo'ying. Mol zo'r. Sifati zo'r akalar. Qurchaq. Qurchaq bu, qurchaq. Gavi. 13 million ekan akalar, 13 million. Bo'g'oz bo'lsa, o'ka. Aha. O'zi 15 million so'm, hozirgi turishi. Mana shu holatiga. Tekshirtirmadi bu. Tekshirtirmadingizmi? Yo'q, tekshirtirmadi. Agar haqiqatdan bo'g'oz bo'lsa, narxi oshib ketadi lekin. O'zi bo'g'ozli belgi. Bo'g'ozli belgisi ham bordi. Boshqacha bo'lib turibdi sigir. Zo'r ekan. Akalar ham to'rburchak jonivor. Sifatiga gap yo'q lekin. Behazil molni yonidan ko'ring. Bir pasda o'kitib qolasiz molni. Endi lekin chempioniga keldik akalar, chempioni bo'ladi bu. Yomonidan. Haqiqiy yomon sigir bo'ladi bu, dahshat bo'ladi. 1.40 1.50 ga qarab ketadi buni bo'yi, xudo xolasa. 1.30. Hozir 1.30 dan baland ekan bo'yi. 90 22 ekan raqami qulari. Krasavisa bu. Sosiyalari ham ashi dahshati. Sosiyalari ham uzun-uzun. Tovlanadi bu sigir. Jonivor. Molni o'zi ham uzun. Mana. Sutni ham beradi bu yarmi. Yeli xaltalari bor, shunaqa katta bo'ladi, xudo xolasa. Qarang, oyoqlari ham tekis. Vobshim dahshat sigir bo'ladi akalar. Shoxlarni qarang. Ayni tursin, men oldan ko'rsatib qo'yaman. Polvon. Shixvoziga sotiladi bu. Xudo xolasa sen chempion bo'lasan. Gap bo'lishim emas. Nech pul aytyapsiz bunga? 15 million so'm. Kami bor. Azgina. Bu alla. Buni olayman aka, unda. 15 million so'mga akalar. Dastavkasi ichida aytilyapti hozir, Samarqand bilan Vodiygacha, to'g'rimi? Lekin o'ka bitta narsada, Qashqadaryoga, Buxoroga, Xorazmga hamma joyga qilib beryapmiz. Sal razitsa bo'ladi. Ozgina. Bir yozishyapti-da endi Qashqadaryoga yo'qmi? Nega yo'q Qashqadaryoga? Sallan qiziqishmaydimi degan gaplar ham bor. Yo'q, endi aytmoqchiki, uzoqroqda yo'li. Uzoqroq, shuning hisobidan. Dastavkasi sal nima bo'ladi, o'ka? Mana, gaplar. Shuni hisobidan. Dastavka butun O'zbekiston bo'ylab bo'ladi. Akalar Qoraqalpog'iston, Xorazmgacha bo'ladi. Faqat yo'l kirasida og'zgina razinsa bo'ladi. Shuni hisobini olib olasizlar. Ajjanvor. Mana mana. Molni sifatiga qoyil qolaverasizlar akalar. Puli ham yengil. Shunday baylang rasmga olib qo'yaman, to'rtta. Puli yengil bo'lyapti. Sifatiga qaraganda ancha arzon. Telefon qilinglar. Hammasi katta sutli sigirlarni bolalari. Aha. Ani 15 ta 10 talik sigirlar bolalari bunaqa bo'lmaydi. Uni mendan yaxshi bilasiz. To'ppa to'g'ri. Zakira tushursa jo'natib yuborasizmi oldin? Albatta, o'ka. Shunday zakira tushirasizlar, 2 million, 3 millionmi? Ha, mol 2 kun nari berasiz. Mashina to'lish bilan chiqazib yuboramiz. Mol yetib borgandan keyin qolgan pulni uydan sanab berasizlar. Hammasi orqasi to'g'ri. Zo'r. Hammasi. Mollarni gapiraman, o'g'lim. Shu qadar yelin solarni endi qo'yib yuborasizlar. Tovarni yetib bo'yapti. Kelaveringlar.
Hammasi bir-biridan o'tkir ekan vallohi. Bunga qo'shimcha bir narsa bormi video? Yo, video mayda studiyalarimiz bor. Ularni alohida qilib beramizmi? Ha, ular adina qilib beramiz. Bo'ldi mana. Akalar, kelaverasizlar. Hammaga omad tilab qolamiz. Mabodo uydan kelolmay qolsangiz, zakirat tushirib bering, mollaringiz yetib boradi. Mol bu ukamiz yo'qib qoladigan odati yo'q. Pulimga kuyib qolaman degan xijolatliklar bo'lmasin. Zakirat qo'rqmay tushiringlar, bo'ldi. Mollaring xudo xolasi inshaalloh yetib boradi. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Kelaverasizlar.